Xo'p, mana tog'da quyosh qanaqa chiqadi, hozir sizlarga ko'rsataman. Juda qiziqarli-da tog'da ham. Hali tog' yotiga ko'rasizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Shunday go'zal chiqadi tabiat. Yerda yurasizlar. Hali bismillahirrohmanirrohim. Mashalloh, mana. Mana shunaqangi bu go'zal bo'lib chiqadi. Hozir bu tarafchi. Mana qarang, mana tog' ustida. Mana shunaqa bo'lib, mana u tog' ustiga mana. Kelyapti mehmonlarimiz ham, kelyapti ekan. Mana ozonda ham kelishadi. Ozonda kelsa agar joyimizga xona, misol uchun, bunaqa kottejga kelishgan bular. O'sha bitta xona aytdi. Bitta xona olishgan, bitta kottej olishgan. O'sha xonadan foydalanib turishadi endi обед gacha. 12da bular chiqib ketadi, biz 2gacha yig'ishtirib qo'yib beramizda. Ha, so'rda o'tirib tursa bo'ladi. Assalomu alaykum.